Madina, qayerdasan? Uydaman Azaki. Bugün uyumdagilar borishmoqchi edi sizlarnikiga. Nega? Bizikiga? Nima qilishadi bizikida? Buncha ko'p savol berasan, pichqoyim. Nega borishardi? Sizlarnikida bir gul bor ekan. Shuni bizni bog'ga ko'chirishmoqchi. Endi tushungandirsan. Oshoba TV kanali. Shunaqa. Qaytgancha. Menga qaragin, sovchilar kelganida yana sen ham kirib o'tirolmagin yoniga. Yana aynib qaytib ketishmasin. O'zi zo'rg'a jo'natganman. Ey, boring, jinnivoy. Azaki, kimdir keldi, kera o'zim telefon qilaman, xo'p? Ishga qaravering, maylimi? Xo'p, mayli. Gaplarim esingdan chiqmasin, ha? Yerga qarab turgin. Xo'pmi, gulim? Xo'p, xo'p, bo'pti. Azakam aytganidek, uydagilar kelgan ekan, kutib oldik. Madina, qizim choy olib kel. Bo'laqo. Xo'p, oyjon mana, hozir. Choy olib kirganimda, Azakam onasi meni yuz ko'zlarimdan o'pib, boshimga ro'mol o'rab, bo'ynimga zanjir taqib, muloyimgina jilmaydi. Men uyalganimdan qizarib, xonadan chiqib ketdim. Bir ikki kundan so'ng Azakam bilan ko'rishdik. Ha, pichqoy. Endi bu yog'iga to'y ekanda. Ha. Nima ha? Xursandchiligingdan tilingni tishlab oldingmi? Gapirsang-chi. Ha. Bu yog'i to'y. Xursandchiligimdan emas. Yoningizda turganimda tilim aylanmaydi, o'zi bilasiz-ku. Ha. Ha, aytgancha, o'zi senga bir gapni aytgani chaqirgandim. Bilasan. To'y xarajatsiz o'tmaydi. Shunga men to'ygacha chet elda ishlab kelmoqchiman. Ey, yo. Chet elda nima qilasiz? Shu pulni shu yerda ham topsa bo'ladi. Yo, bormaysiz. Lekin men tabiatdan qaysar bo'lganim uchun orzu havasni bahona qilib aytganimdan qolmay Rossiyaga jo'nab ketdim. Borganimdan so'ng 1-2 marta telefon qilib Madinaga yaxshiligimni, ishlarim joyida ekanligini, yana 2-3 oy ishlaganimdan so'ng uni dang'illama to'y qilib, o'z uyimga olib ketishimni, hali hammasi yaxshi bo'lishini aytardim. Nimadir bo'ldi-yu, Azzaga telefon qilmay qo'ydi. Uydagilarning ham, meni ham ko'nglim g'ash tortib, kun sanay boshladim. Ichimni it tirnardi. Oradan 4 oy o'tdi-ki, mana Azakadan darak ham yo'q. Bu arada Azakani onasi g'amdan ado bo'lib, o'zini oldirib kasallanib qoldi. Farzand dog'i ado qilgandi onishorlikni. Bir kun uyda bo'lsa, 3 kun shifoxonada bo'lardi. Men esa Azakani onasiga dalda bo'ldim. Har kuni uni ko'rgani, holidan xabar olgani shifoxonaga borib, chalg'itishga urinardim. U Azakani umid bilan kutardi. Uyimdagilar ham meni ahvolimni ko'rib kuyishar, lekin menga hech narsa deyisha olmasdi. Oxiri ular meni yonlariga chaqirib, vaziyatni tushuntirishdi. Meni dadamni do'stini o'g'liga uzatmoqchi ekanliklarini eshitdim u yig'lab yubordim. Azakani shunchalik sevardimki, undan xayolan ham kecha olmasdim. Dadamni esa dadam ulardan bir umrga kechishimni so'rayotgan edilar. Qizim, sen ham bizni tushun. Hech qaysi ota-ona farzandini baxtsiz bo'lishini istamaydi. Shu qatorda qiynalishini ham. Azizni unut. Xudo biladi, u tirikmi, o'likmi? Tirik bo'lsa qani, qayerda yuribdi? Bu gaplardan keyin tuni bilan yig'lab chiqdim. Shu lahzada Azakamdan ham nafratlandim. Dadamga qancha qarshilik qildim, ammo bari bekor ketdi. Dadam o'z aytganlarini qilib, meni do'stlarining o'g'liga fotihalashdi. Lekin u yigit bilan biror marta gaplashmadim ham, ko'rishmadim ham. Xudodan ilinch istab Azakani kuta boshladim. Har lahza mo'jizadan umid qilib yashardim. Azakadan esa mana 5 oydirki darak yo'q. 3 haftadan keyin to'y qilsam. Bugun to'yni belgilab ketishdi.
onamning shu gaplari meni orzularimni havoga sovurdi. Tinmay yig'lardim. Yig'lab-yig'lab uxlab qoldim. Tunda uyg'onib telefonimga qarasam, bu SMS'ni o'qidim, ko'zlarimga ishonmasdim. Tug'ilgan kuning bilan, pichqoyim. Baxtimga sog' bo'lgin. Meni kut. Yaqinda boraman. Men xursandligimdan yig'lab yubordim. Sevinchim ichimga sig'masdi. Uning bu xabarini birinchi bo'lib uni kasalayotgan onasiga yetkazdim. Men bir tarafdan xursand, bir tarafdan xafa edim. Chunki yaqinda mening to'yim edi. Taqdir har qadamda insonni xohlagan sinov bilan sinarkan. Men ham shunday sinovda toblanayotgan edim. To'yimga 2 kun qolgandi. Begona raqamdan menga qo'ng'iroq bo'ldi. Telefonni ko'targan edim, birdan "Men keldim, Madina. Ko'rishaylik. Seni juda sog'indim." Go'shakni ko'targanimdan buyon bir og'iz ham gapirmasdan tinimsiz yig'layotgandim. "Ko'rishaylik" deganida yo'q demadim. Bir soatdan keyin aytilgan joyda ko'rishdik. Nigohlar to'qnashdi. Uzoq vaqt unsiz gaplashdik. Ancha vaqt yonma-yon o'tirdik-yu, lekin bir og'iz sado chiqmadi. 2 kundan keyin to'yim. Zo'rg'a shu gapni aytdim. Aslida Zakiga aytadigan gaplarim bir talay edi-yu, lekin mendan chiqqan so'z faqatgina shu bo'ldi. Meni kechiring. Xohlamagandim, lekin yig'lagancha xayr deb uyga qaytib ketdim. Ichimga chiroq yoqsa yorishmasdi, ammo ilojsiz taqdirga ko'ngandim. Ertasi kuni to'y. Men ichimdan shu bemanigarchiliklar tugashini, hammasi bir tush bo'lib chiqishini, uyg'onsam hammasi barham topishini ichimdan xohlardim. Afsuski, shu lahzada to'y boshlandi-yu, meni olib ketgani kuyov kirib keldi. Men bir marta ko'rmagan, gaplashmagan insonimga shu kunda ham qarashni xohlamadim. Boshimni ko'tarib, qiyoq ham boqmadim. O'zimni yerdan uzmasdim. Kuyov uzatgan alvon rangli qip-qizil bo'lib, cho'g'dek yonib turgan atirgullar nolar ekanman. Ichimda ustimdan kulgandek olib kelgan gulinichi deb undan nafratlanib ketdim-u, o'zimni bosdim. Axir bu gullar sevgi ramzi edi. Qizil atirgullarni yoqtirishimni Azzaka bilardi. Taqdir hazili ustimizdan kulayotgandek bo'ldi. Xo'rligim keldi. Gullarni qo'limda tutarkanman, xuddi Azzaka yonimda turgandek his qildim. Menga bu qizil gullar kun bo'yi hamroh bo'lishini o'ylab esa, gullarni mahkam bag'rimga bosib jilmayganimni ham sezmay qoldim. Gullar yoqdimi, pichqoyim? To'p urgandek seskanib, yonimga qaradim va qo'limdan tutib turgan Azzakani ko'rib hayratda qoldim. Nima bo'layotganini tushunmasdim. Xuddi Azzaka qochib ketadigandek uni qo'llaridan mahkam tutib oldim. U juda ham xursand edi. To'y o'tdi. Nimalar bo'lganiga aqlim yetmasdi. Hammasini Azzakadan so'rab oldim. Azzakaning aytishicha, men 2 kundan keyin to'yim deb aytganimdan so'ng bo'lajak kuyov bilan Azzaka ko'rishibdi, vaziyatni tushuntiribdi. U esa bizga baxt tilabdi. Men Azzaka bilan hozirda juda ham baxtli emas. Azzakaning onasi ham tuzalib qoldi. Baxt bu orzularga yetmoqlik emas. Zero orzularning karvoni uzun. Baxt bu armonlardan ketmoqlik emas. Armon yurakdagi yechilmas tugun. G'amlarda yuzi yorug' turmoqlik baxtdir.
ikki oyog'ingla yurmoqlik baxtdir. Shohona saroyda yolg'izlik emas, tenginglar kulbada bo'lmoqlik baxtdir. Sabr qilsiz, sizga avvalgidan ham katta baxt beradi Alloh. Hammaga atalgan baxt bor. Bunga ishoning. Faqat bunga chiroyli sabr kerak. Sizlar bilan Eldor Ustara va Zulish Altmus bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qolib ketdi ruhim qatta tur devor uzun sochlaring kabi manzilim uzun musofirda xor bo'ldi tikturgan boshim aldangan o'zim aybdor ham o'zim tashlab ketgan oilamni sog'indim bugun yillar o'tdi onam jannati bo'ling yillar o'tdi otam rozi bo'ling qalam qo'shni yorim sen baxtli bo'lgin O'z oyog'imga o'zim bolta urdim Baxtli bo'lgin.